Fransuz tilidan A2 daraja darslari. Bonjour mes chers étudiants, est-ce que vous êtes les meilleurs étudiants de votre classe? Alors, notre thème d'aujourd'hui, c'est le degré de comparaison. Et on commence à comparer tout et tous. Assalomu alaykum aziz fransuz tili ixlosmandlari. Bugun biz sizlar bilan nimani o'rganayotganmiz? Biz sizlar bilan o'zimizni boshqalar bilan solishtirish, ya'ni sifatlarning darajasini o'rganar ekanmiz. Siz esa sinfingizda eng yaxshi talabamisiz yoki yo'qmi? Yozib keting. D'accord, notre thème d'aujourd'hui, c'est degré de comparaison des adjectifs. En grammaire, les degrés de comparaison ou degrés de signification sont une propriété des adjectifs et des adverbes décrivant l'intensité de la notion exprimée. On parle aussi de gradation des adjectifs et des adverbes. Yani tushunganingizdek, aynan demak darajalar faqatgina nimada bo'lar ekan? Qiyosiy va masalan oddiy, qiyosiy va orttirma daraja bizda faqat adjektiv, ya'ni sifatlarda va adverblarda uchrar ekan. Masalan, siz o'zbek tili bilan solishtirib ko'ring. U yerdachi qanaqa? Boshqa so'zlar uchun darajalar bormi yoki yo'qmi? D'accord. Si on regarde, si on parle aujourd'hui des degrés de comparaison d'un adjectif, on commence par degré positif, bien sûr. Voilà un exemple. Ma chambre est grande. Biz oddiy darajadan boshlaymiz. Bugun ko'proq aynan sifat darajalari haqida gaplashamiz. Shuning uchun sizlarga misol. Ma chambre est grande, ya'ni mening xonam katta. Comparative a trois possibilités, oui. Il y a le comparatif de supériorité, comparatif d'égalité et comparatif d'infériorité. Ma chambre est plus grande que la tienne. Ma chambre est aussi grande que la tienne. Et ma chambre est moins grande que la tienne. Yani biz qiyosiy daraja haqida gapirsak, u yerda uchta imkoniyatimiz bor ekan. Biz demak superiorité bo'yicha, ya'ni kattaroq, yaxshiroq ma'noda demak solishtirishimiz mumkin ekan. Bir xillik, ya'ni égalité va aksincha demak yomonroq darajada deb aytishimiz ham mumkin ekan. Fransuz tilida bu plus, aussi va moins demak ravishlarni sifatdan oldin qo'yishi bilan yasalar ekan. Mana misolda ko'rib turganingizdek. D'accord. Superlatif esa bizda qanaqa bo'lar ekan? La plus yoki la moins, ya'ni eng yaxshi va eng yomon darajada. Ma chambre est la plus grande pièce de notre appartement. Ma chambre est la moins grande de toutes les pièces de notre appartement. Attention, si dans une phrase il y a plusieurs comparatifs ou superlatifs, les adverbes plus et moins se répètent devant chaque adjectif. Ma chambre est moins chaude et moins claire que la tienne. Ma chambre est la pièce la plus chaude et la plus claire de notre appartement. Fransuz tilida agar siz bir gapni o'zida bir nechta demak sifatlarni aynan shu komparativga superlativ darajasida ishlatsangiz, ularni oldidan har gal plus yoki moins ravishini, ya'ni adverbini ishlatishimiz kerak ekan. Mana misolda ko'rganingizdek, ma chambre est moins chaude et moins claire. Har gal qaytarishimiz kerak ekan. D'accord. Encore un commentaire, oui. Le comparatif peut être renforcé par les adverbes bien, beaucoup, un peu. Undan tashqari biz qiyosiy darajani yana qo'shimcha adverb, ya'ni ravishlar bilan kuchaytirishimiz mumkin ekan. Bien yaxshi, beaucoup ko'proq, un peu kamroq. Masalan, elle est un peu plus âgée que moi. U mendan biroz yoshi kattaroq. Ya'ni shunchaki katta yoshi mendan emas, biroz kattaroq, ya'ni bu bunga biroz boshqacha ma'no beradi. D'accord. Les adjectifs qui ont les formes particulières. Har doimdek, albatta, har bir qoidada bizda particulier formlar ham uchraydi. Bu yerda qaysi ekan?
Demak, mana ko'rganingizdek, bu yerda 3 ta sifatimiz bor ekan. Bon, mauvais va petit sifatlari. Buni aytib ketish kerakki, ingliz tilida ham aynan shu ma'no beruvchi sifatlar alohida shaklga ega. Agar ingliz tilini bilsangiz, albatta solishtirib ko'ring. Mana masalan, pozitiv shaklida bon, comparatif meilleur, superlatif le meilleur ou bien la meilleure bo'lar ekan. Endi mauvais bizada yomon, pire yoki plus mauvais shaklga ega ekan. Ya'ni komparativda ikkita ishlatish yo'li bor ekan. Yo uni, yo buni. Lekin ular aslida bir xil ma'noga ega. Siz masalan diligingizga qarab u yoki bu shaklni ishlatishingiz mumkin. Endi agar superlativ bo'lsa, unda bu yerda ham le ou bien la pire ou le la plus mauvais, le plus mauvais, la plus mauvaise ham ishlatishimiz mumkin ekan. E'tibor beringlar, albatta, demak, bu yerda ko'proq aynan biz maskulin shaklini berganmiz, lekin albatta esingizda bor, bonni feminin shakli bonni bo'ladi double n bilan, meilleur bizda ö qo'shilishi bilan feminin shaklini yasaydi. Superlativda biz berib ketganimizlar le va la meilleur, ya'ni femininda har doim ö qo'shiladi. Xuddi shunaqa mauvais bu albatta maskulin shakli, feminin shakli esingizda bor mauvaise bo'ladi. Shuning uchun masalan yomonroq deganimizda biz plus mauvaise agar feminin shakli kerak bo'lsa, unda ö ham qo'shib ketishimiz mumkin. Xuddi shunaqa ko'plikda ham biz albatta s qo'shimchasini qo'shish bilan va artikl o'zgarishi bilan o'zgartiramiz bu sifatlarni. Endi yana bitta sifat, bu petit sifati, plus petit yoki moindre bo'lishi mumkin. Va plus petitga superlativ shakli bu le la plus petit, le plus petit, la plus petite qo'shamiz va yana ko'plik shaklida les plus petites bo'ladi. Demak, s qo'shimchasi qo'shiladi. Moindre esa le moindre, la moindre ou bien les moindres s qo'shimchasi qo'shiladi ko'plikda. Endi bu yerda farqi bor. Mana masalan mauvais farqi yo'q. Siz o'zingiz tanlayverasiz xohlaganingizni. Masalan petit demak sifatida moindre faqatgina mafhum otlar bilan ishlatiladi. Plus petit esa masalan plus petit, le plus petit shakllari u demak konkret otlar bilan ishlatiladi. D'accord. Endi mashq bajarib ko'raylik. Так. Bien, complétez les phrases avec les formes correctes de l'adjectif comparatif ou superlatif. Ya'ni bu yerda berilgan gaplarni siz komparativ yoki superlativ shakllarga qo'yib chiqishingiz kerak. De toutes les filles de sa classe, elle est petit. E'tibor beringlar, de toutes les filles, ya'ni hamma qizlarning ichidan, ya'ni bu qaysi demak darajani tanlashingiz kerak. Albatta superlativ. Endi ton shampuan est bon que le mien, ya'ni que bor, que bo'lsa, demak nima bo'ladi? Yaxshiroq bo'ladi. Shuning uchun biz albatta comparatif tanlaymiz. Ce livre est mauvais de toute la collection. Ya'ni ko'rasizlarmi, yana deux predlogi bilan bu o'sha butun kolleksiyani ichidan deymiz. Ya'ni bu bizda superlativ bo'ladi. Le pull vert est aussi cher que le pull rouge. Demak, ikkita pullni solishtiryapmiz. Demak, nima bo'ladi bu? Solishtirganda albatta bu comparatif. Je trouve que les bottes sont jolies que les chaussures. Demak, bu yana ikkita narsani solishtiryapmiz. Cet hiver, les températures sont chaudes que l'hiver dernier. Bu yerda ham solishtirganimiz uchun albatta siz komparativni tanlaysiz. Bu mashqni bajarib, izohlarda yozib ketishni unutmang. Hozir esa biz keyingi qismiga o'tamiz darsimizni. Agar bilsangiz, har bir demak imtihonda bizda 4 ta kompetensiya bo'yicha ishlanadi har doim. Ularda masalan compréhension orale, ya'ni audioni eshitib tushunish va savollarga javob berish, compréhension écrite, matnni o'qib savollarga, tegishli savollarga javob berish, production orale bu, ya'ni qaysidir mavzuda
gapira bera olish, dialog tuzish, monolog bilan chiqish va undan tashqari yana production écrite, ya'ni biron bir xat yoki qanaqadir insho yozish. Mana bugun biz sizlar bilan komprehension écrite sinab ko'ramiz. Ya'ni men sizlarga hozir bitta matn o'qib beraman, keyin esa oxirida sizlarga savol beraman. Ular u savollarga javoblarni yozishga harakat qiling va matnni yaxshiroq tushunishga harakat qiling. Ko'p so'zlarni biz bilamiz, o'rganganmiz. Shuning uchun masalan birinchi marta tushunmasangiz, darrov lug'atni qarashga urinmang. Aksincha yana takror eshitib, ma'nosini tushunishga harakat qiling. Aynan shu sizga tezroq fransuz tilida o'qishni va tushunishni yordam beradi. Undan tashqari bu sizni imtihonga juda yaxshi tayyorlaydi. Chunki imtihon sharoitida albatta notanish so'z ko'rib qolsangiz, shunaqa bo'ladi albatta. Chunki hech kim ham butun tildagi hamma so'zlarni yod ola olmaydi. Unda siz aynan tushunishingiz kerak. Demak, ma'noni o'zingiz topishni o'rganishingiz kerak. Mana shuning uchun o'zingizni hozir sinab ko'ring shunda. Tayyormisizlar? Qani boshladik. Paris est la plus grande ville de France. C'est aussi la capitale du pays. Les Français appellent Paris la ville lumière. En France, il y a Paris et la Provence. Attention, ne confondez pas la Provence et la Provence. La Provence est le nom d'une région du sud de la France. La Provence, c'est la France entière sans Paris. Dans le nord de la France, il y a une ville qui s'appelle Lille. C'est une ville proche de la Belgique. Dans l'ouest de la France, près de l'océan Atlantique, il y a Nantes et dans le sud-ouest, il y a Bordeaux. La région de Bordeaux est très célèbre pour ce vin. Toujours dans le sud-ouest, il y a Toulouse. On appelle Toulouse la ville rose parce que les murs des maisons sont en briques. Dans le sud-est, les grandes villes sont Marseille, Nice et Toulon. Marseille est très connue par sa bouillabaisse, mais aussi pour son équipe de football, l'Homme. C'est aussi le plus grand port de la mer Méditerranée. Dans l'est de la France, il y a la ville de Lyon, qui est située dans le département du Rhône. C'est une ville très dynamique sur le plan économique, culturel et sportif, puisqu'on y joue très bien au football. Demak, bu matnni eshitdingiz, endi esa bu savollarga javob topib ko'ring bu matndan. Première question, quelle est la plus grande ville de France? Quelle est la plus grande ville de France? Deuxième question, quelle est la différence entre la Provence et la Provence? Troisième, quelle ville est proche de la Belgique? Quelle ville est proche de la Belgique? Quatrième, quelle région est célèbre pour ce vin? Quelle région est célèbre pour ce vin? Cinquième, quelle ville on appelle la ville rose et pourquoi? Quelle ville on appelle la ville rose? Pourquoi? Et sixième, dernière question, quelle autre ville française on a citée et pourquoi? Demak, bu savollarga demak javob yozishga harakat qiling. Hammasi matnda bor edi. Juda sodda va tushunarli yozilgan. Men sizlardan esa javoblarni kutib qolaman. Hozir esa au revoir deyman. Madame